İstanbul'un şundoq tepasida ikinci qavatda 86 kvadratlik kvartiramiz sotiladi. Ushbu kvartiramiz 3 xonadan tashkil topgan bo'lib, yevro remont qilingan. Bundan tashqari hammom hamda hojatxona alohida. Ko'rib turganingiz ushbu xonamiz ayollarimiz uchun hamma sharoitlar yaratib etilgan oshxona. Uyimiz to'liqcha to'pli pol qilingan, aqlli gaz qatollari o'rnatilgan. Gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Uyimizning narxi 62 ming dollar. Kelishilgan joyi bor. Mana bu yerda uyga kelgan telefon nomerini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Unutmang, Namangan uylarida qoling.